O, men senga necha marta aytganman, o'zim yegan idishda olanaman, o'zim yuvaman deb. Sen yashabersang bo'ldi. Xo'p, aka, boshqa qaytarilmaydi. Aka, men ketdim. Yaxshi borib kel. Ah, Esimda, dugonalaring bilan o'tirishing bor. Kechroq kelasan. Bu aka, nima qilyapsiz? Kirlarimni o'zim yuvaman. Sassiq носки larimni senga yuvdiramanmi, seni jonim? Qanday yaxshi akam bor a. Sinam, akangni kechir. Aka, nima bo'ldi? Мусор ni 2 kun bo'ldi to'kmanman. Sina jonim, man bu pul xarajatlaringga yetadimi? Voy aka, bu ko'p-ku. San qiz bolasan, xarajatlaring ham ko'p bo'ladi. Olma buni ham. Rahmat! Seni jonim o'zimmi? Aka, shirin chiqibdimi? Sani qo'lingdan shirini bormi? Seni jonim o'zimmi? Seni jonim o'zimmi? Idor, bu ovqatni molga qildingmi yo manga qildingmi? Qachon qo'lingdan ish keladi? Qayerga ketyapsan? Darsga ketyapman. Kiyindami? Pul bermaysizmi? Bankmanmisan?